Assalomu alaykum. Uy-joy xohishida bo'lgan aziz ahli YouTube hammalarga juma yomi muborak bo'lsin. Mana Allohga hamd bo'lsin. Sizlar bilan yana diydorlashib ko'rishib turibmiz. Bugun sizlarga yana yaxshi joydan tez uspet qilib qolish kerak. Yaxshi joydan obzorni qilib o'tamiz. Uy-joyimiz 508 sotik kottej xonadon. Juda ham zo'r, o'sha soyuz davrida qurilgan, ichi o'sha beton plitani ichiga keramzit to'ldirilgan issiq zo'r xonadon. Do'stlar, uy-joyimizni xudo xolasa qayerda joylashganligini eslatib o'tamiz. Toshkent viloyati, aynan O'rtachirchiq tumani, Taraqqiyot mahalla fuqarolar yig'ini, Olimjon ota ko'chasi 53-xonadon. Boshlang'ich narxi, startning narxi $30,000. Xudo xolasa kimga ma'qul bo'lsa, ekrandan pastma raqamlarni qo'yib o'tamiz. Tezda ulgurib, kerak bo'lsa kart orqali zaklab tashlab, uspet qilib olib qolsanglar, xudo xolasa baraka topasizlar. Kuzatishda davom etamiz. Do'stlar, mana xudo xolasa xonadonimizning fasad qismi mana shu qo'shni bilan bo'lgan chegara mana shuncha, mana bu kalitka ham sizga qaraydi. Shipirlari mana yangi shipir yopilgan, qo'rg'on qilib o'ralgan. Toshkent shahriga mana shu xonadonimizdan 20 kilometr, hokimiyat O'rtachirchiq, shu xonadonimizdan 2,5 kilometr. Do'stlar, mahallamiz juda ham obod, ahil, yaxshi insonlar yashaydigan zo'r mahalla, gaz, suv, svet, internet, maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor. Ko'chalarimiz mana fundament beton bilan qoplangan, u yoqlar asfalt. Xullas juda ham zo'r. Chorvachilik, dehqonchilik deysizmi, mana shu yangi kelayotgan xalqaro aeroport ham mana shu tarafga tushyapti. Do'stlar, bir taxminan 4 kilometr, 3 kilometr masofa, yangi aeroport. Mana qo'ni-qo'shnilar, ko'chalarimizga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ukam yaxshimisan? Mana do'stlar, zabor o'ralgan, shlaka blok bilan aylanasiga yonboshda molxor chorvachiligiga mana ko'ring, mana suvlarni ham ko'rsatib qo'ying. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa ulgurib qolsanglar mazza qilasizlar. Chorvachiligiga juda ham qulay. Bo'tlarda yer olib mazza qilib dehqonchilik qilishingiz mumkin, mol boqishingiz mumkin. Mana bu kalitka ham sizga qaraydi. To ana o'sha qo'shnigacha bo'lgan shlaka blok zabor sizning uyingiz. Do'stlar, uy-joyimiz yaxshi, faqat remont talab, ozgina xarajati bor, remont qilasiz. Parova otopleniyasini qovurg'alarigacha olib qo'ygan ekanlar, parova otopleniya o'rnatmagan ekanlar. Do'stlar, mana ko'chalarimiz, mana suvni ko'rdingiz, ko'rsatib o'ting. Do'stlar, mana parandachilik, o'rdak, g'oz, xullas, suvdan, ichar suv, o'sha vodoprovod suvi, ariq suvi, chorvachiligiga juda ham qulay. Xonadonimiz kottej xonadon bo'lgani bilan 508, lekin salkam 6 sotik, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana darvozamiz bor. Xudo xolasa hozir obzorda edim, reklamada edim, hozir qo'raman. Do'stlar, mana shu kirganinglarda, mana xudo xolasa o'ng qo'lda mana latok suv o'tadi xonadoningiz ichidan. Bu yerda hojatxona, mana mevali daraxtlarimiz bor. Xullas, mana bu turpoq to'ldirib qo'yganman, ukamni otila, bu basseyn ekan. Bolalar yozda cho'milishar ekan, juda ham zo'r. Toza havo, yaxshi joylar. Do'stlar, mana orqada ham zelenli zonaga joylari bor. Endi kottej xonadon bo'lgan ekan, pomidor, bolgarskiy, xullas o'zingiz ro'zg'orga chiqadi. Eshik romlarimiz akvaplasdan, xudo xolasa bitta xarajat qilib, asl qilib, отделка remontlarni qilib, mazza qilib yashaydi olgan odam. Mana ariq suvi o'tadi. Xudo xolasa uy-joyimiz yomon emas. Ozgina mehr talab, bu yerda odam yashamaydi, o'shaning uchun do'stlar, o'zingizlar chiroyli qilib, remont qilib, mazza qilib yashaysiz. Bu pulga Toshkent shahridan hattoki 2 xonali kvartira ham bermaydi. Do'stlar, mana tandir o'choq, xullas ko'rsating. Mana do'stlar, tandir o'choq deganda mana bu yerda mana kalitka bor, xolasiz do'kon qilib, xolasiz, xullas juda ham zo'r. Mana molxona, ichini ham ko'rsatib qo'ying, omborxona sifatida foydalanishlari ekan, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bir 5-6 ta mol sig'adi. Bu yerda ham xudo xolasa do'stlar, 2 xona ekan, oshxona bilan 3 xona vremenka uylari bor ekan. Remont talab, odam yashamaydi hozir. O'shaning uchun xudo xolasa kelib bir tozalab, chiroyli qilib, mana pishganishdan bo'lgan ekan. Xullas, remont qilib uy-joy qilishingiz mumkin. Mana oldida zelenli zona bor, mevasi bor. Faqat remont talab. Mana mana qilib, chiroyli qilib bo'tlarni boshqatdan perestroyka qilib, bir chiroyli remont qilib olsangiz, mazza qilib yashaysiz. Qo'ni-qo'shnilar ahil, inoq, hamma sharoitlari bor, juda ham zo'r. Mana Wi-Fi'largacha bor ekan. Do'stlar, sizlarga xonaning ichini ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Juda ham yaxshi. Endi bu yoq bahor kelyapti, chiroyli qilib remont qilib olsangiz, xudo xolasa uy-joy qilaman degan aka-ukalarimizga juda ham zo'r. Mana do'stlar, kirganda mana bunaqa prixoshkasi bor. Gaz kirgan, gaz plita qo'yib qo'ygan ekanlar. Lekin parova otopleniya qilib, chiroyli qilib remont qilsangiz bo'ladi. Odamlar shahardan olib ham xaroba o'sha remontsiz uylarni remont qilib ham sotishyapti. Do'stlar, ana o'shaning uchun mana bitta chiroyli qilib, dushoviy kabinka qilib, unitaz o'rnatib, uy ichida sharoit qilishingiz mumkin. Hammasi xarajatga bog'liq. Do'stlar, mana bunaqa kladovkasi bor. Xullas, mana bu yoqda endi ko'rsatishimiz mana remont talab do'stlar, buni chiroyli qilib remont qilib
sanuzel, dushevoy qilib mana bu yoqda detskiy qilsangiz bo'ladi yoki ota-onalar yotoqxonasi qilib foydalanish mumkin. Akfa eshik romlari bor. Plus romlari. Eshiklarimiz oddiy yog'och anaqadan, faneradan. Lekin xarajat qilib, zo'r qilib uy-joy qilishingiz mumkin do'stlar. Ozgina xarajat bor. Mana bu yoqda bolalar xonasi qilib qo'ygan ekanlar, lekin do'stlar bu uyda parva отопление yo'q, romlari yaxshi, patoloylari yaxshi, xullas chiroq bor, gaz kirgan, faqat parva отопление qilib, zo'r qilib bitta remont qilib, endi u yoq bu yog'i bola ana xudo xohlasa kelib toshib bo'lsa, sizga bir 32 ming, 33 mingga tushsa ham zo'r qilib, mazza qilib yashaysiz. Hamma sharoitlari bor, faqat ozgina remont talab. Do'stlar, uyimizni boshlang'ich narxi 30 ming dollar. Xudo xohlasa yana savdolashasiz. Mana bu yoqda zal qilib foydalansangiz bo'ladi, do'stlar. Endi uy joyimizda hozir odam yashamaydi, qarovsiz holatda, mana romlari ko'chaga qaragan, yoriq, bitta parva отопление, chiroyli bitta remont, aboy qilib, o'sha emulsiya rang berib, chiroyli qilib, unitaz, dushevoy o'rnatib, go'zal qilib, mazza qilib yashaydi bitta oila, mazza qilib yashaydi. Katta oila. Do'stlar, uy joyimiz hozir mana 1, 2, 3, 4, 5 xonadan iborat. Bu mamlakat oshxona sanuzellardan tashqari. Hovlilarimiz teshga qilingan. Yomon emas, do'stlar, faqat mehnatlar. Ya'ni hamma narsa ham o'zi puliga yarasha bo'ladi, do'stlar. Hovlilarimiz teshga qo'ni qo'shlar, ahil inoq, gaz, suv, svet muammo yo'q. Chorvachilikda ayniqsa juda ham qo'l keladigan zo'r joylar, do'stlar. Olgan odam baraka topadi. Havosi toza, yangi kelayotgan aeroport yaqin, Toshkent shahriga masofa yaqin. Nurafshon shahri bu yerdan Qorasuv mebelchilar shaharchasi. Xudo xolasa, maktab bor, bog'cha bor, do'konlar bor. Hech narsadan qiynalmaysiz. Olgan odam baraka topadi. Mana yana bir rol ko'rsatib o'ting. Xudo xolasa, mana shu videolarimizni ko'rsanglar, tez aloqaga chiqsanglar, baraka qilsanglar, inshaalloh baraka topasizlar. Juda ham yaxshi. Mana ko'chalarimizni yana bir rol ko'rsatib qo'ysiz. Do'stlar, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Mana bu yog'ingiz, mana shu xonadondan shunday chiqasiz. Chap qo'lingizda bepoyon dala, molchilik, o'sha chorvachilik, qo'y, mol boqib, xullas boyvachcha bilan mana shunaqa qilib damas qilib qo'yasiz, yem-pem olib, mazza qilib, toza havoda miyani dam oltirasiz. Do'stlar, xudo xolasa sizlarga sabab bo'lib qolsa, ajab emas, Alloh nasib aloqaga chiqsanglar, shu joyimizga egasi bo'lib qolasiz. Allohim yomonat bo'ling, sog' bo'ling.